Akalar, bismillahir rahmanir rahim. Bozorda bitta bo'lib turgan sizlarga Matiz'ni ko'rsataman. Matiz, hurmatli do'stlar, ko'rishingizlar mumkin. Buni akalarimiz aytibdi, O'zbekistonda bitta ekan. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqadayni bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalligiga davolab aytib ketilgan. Qanaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor? Jigardagi, buyrakdagi toshlarni erib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyingiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pastatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor tashlatadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Akalar, mana sizlarga holati, ko'rinishi. Agar bitta ko'rsatayich oldini qani. 19 aka yili buni. Do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Matiz, ko'ryapsizlarmi? Hamma o'rab olgan. Kraskalari top-toza. Balonlarini ko'ringlar-da, jab bo'lakcha 15 razmerdagi balon. Holatlari, sakka diskalari ham ko'ringlar-da, chugun diskiga o'xshab dahshat xullas. Yap yangi mashina. Kilometr yurganini so'raganlarga 800 km yurgan dedi akamiz. Qani aka bir salonlarini ko'raylik-chi buni. Mana sizlarga salonlari, mana bunaqangi Lux Best singari ko'tarib tushirmishlar. Sidinga chexollar va do'stlar, torpedani ko'ryapsizlarmi? Jab bo'lakcha. Lekin shaxsan menga yoqdi. Sidinglari ham Spark sidinasiga o'xshab ketadigan orqa tomon patologlarni ko'rinish holatlari. Xo'p, nimalamalari bor ekan buni hozir sizlar bilan ko'ramiz. Kalt qani buni? Voy, mo monitorlari yonami? Ha? Aka, kalit kimda buni? Kalit o'g'asida. Qay egasi? Yo'q, kalit yo'q. E, kelingmi, monitorlarini yoqaylik. Aloriy. Do'stlar, eshitdinglar, kalit yo'q ekan, holati mo monitorlar polni ishlaydi. 8 km ukam yurgan demoqda. Holati va ko'rinishi. Orqa tomon ko'rinishlari ham, patologlari ham joy-joyda. Motorlarini ham hozir sizlarga bir qator ko'rsatib qo'yaman. Buni akalarimiz aytayapti, 2019-yil ishlab chiqarilgan, O'zbekistonda bitta deyapti. Endi Sergeli-Pergelida bo'lib qolsa bilmadim-u, lekin men vodiyda uje birinchi marta ko'rdim xolos. Mana orqa tomonini ham ko'rinishi. Orqa tomon polnisi holat akalar. Va pollari qani? Mana sizlarga ko'rinishlari. Qani chokan bitta ko'ringlarchi, orqa tomondan Matiz Ravon. Mana ko'rinishingizlar. Mana aka Mahmudjon mana. O'zimiz omonachilar. Qalay akalar, yoqdimi xullas mashinani? Oldi, orqasi, mustoplari ham, jab bo'lakcha va pastdagilari ham, i tomini ham ko'ringlar. Panoramani singari, panoramali lux singari o'rtoqlar, mana. Holati. Ye, aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, aka, mana shu yerdamiz. Bormiz, bormiz. Yo'q, yo'q. 19 aka. Mana hurmatli akalar, motorlari 4 porshinli, konditsioner, gidravlika, antifriz, akkumulyatorlarining holati. Afsuski kaliti yo'q ekan, kaliti bo'lganda o'zim ko'rsatgan bo'lardim, yondirib ovoz-bovozini eshitardik. Kapoti lekin og'irgina ekan. Mana oldindan bitta ko'rsatay sizlarga. Voy, narxi necha pul aka buni? Aka, bunday qilib turing, bitta ko'rsatavering. 6000 kamini qilib beramiz o'rtoqlar. Aloqaga chiqaverasizlar, minaman deb qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93li. 418. 418. 282. Akalar, aloqaga chiqinglar. Barter, marter ketaveramizmi? Ketaveramiz. Aka, bu benzin nechta ichadi degan qizig'i? Maksimum bir xil ichadi deyapti. To'g'ri? Ko'p emasmi? Yo'q. Aynaklari ham jo boshqacha ekan buni. Akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarga aloqaga chiqinglar, telefon qo'yinglar, qiziqqanlar olib ketinglar. Mana o'rtoqlar. Yor-yor ishim bo'lib turibdi, lekin bir ovozini eshitgim bordi buni ichida monitorlarini yoqib. Jigarlar, davom etamiz. Andijondan eslatib o'taman. Rangi oppoq, 2011-yil ishlab chiqarilgan 14 razmer GoPro balonlar bilan. Ikkinchi paysa Spark avtomashinasi. Xo'p, kraskasini qanaqa dedingiz? Mana mashinada kirmoq, kichkinagina bitnozi bor mana shu yerda. Shu yerda, hurmatli do'stlar, kichkinagina petnosi bor. Bo'laveradi. Va mana bu joyda do'stlar, holati. Aha, yaxshi. Xo'p, yurgani qancha dedingiz? 178000. O'zini haloli. Haloli. Javob. Javob. 178000 o'zini haloli, javob. Koreyski motor.
gidrolika, antipress, gazlar o'rnatilgan. Abdulrasulchi. Abdulrasul. Xadoy korobkalarchi. 100% o'rtoqlar, balonlarini ko'ryapsizlar, kalpaklarning holati hamda avtomashinaning ichki salonlari. Mana do'stlar. Binoni qilish kerak, poligi bor. Paysa 2, sidenyalarning ko'rinishi bar ko'zimni. Salonlar lux salon polni. Avtomashina. Konditsionerlar bor-a? Bor. Konditsionerlar bor o'rtoqlar. Mana ko'rib turasizlar, muzlatib yuraverasizlar. Hamda orqa tomondan ham ko'rinishi, patologlarning ham holati yaxshi bo'ladi. Qayerdagi mashina? Orazimdagi generali o'zimda. O'tkizib olaman desa o'tkizib beraverasiz. Muammo bo'lmaydi. Yetmasa bank ham beraveramiz. Notariusga pul sanashga gaplashaveramiz, yetmay qolgan joyiga bankini ham kelishaveramiz o'rtoqlar. Xo'p, mana orqa tomon aka, temir metan 65 talik. Metan ham yaqinda qo'yilgan. Ha, shaffof. Zindirgan o'zi. Zapas balonda ham kirati bormi? Muammo yo'q undan. Buni qilib beramiz o'rtoqlar, hamda mana choklari. Gap yo'q. Narxini nech pul deyapsiz aka buni? 58 ga ozgina tushib beramiz. Variantchi. Variant bermaymiz, bank bo'lsa beramiz. Bank. Nech pul puli bo'lsa bankdan chiqadi minimum. 2.5 gacha. 2.5 yetmaydi. 3000 puli bo'lsa, qolganini bankdan olib berishga gaplashaveramiz o'rtoqlar. Bankiga o'zim yordam qilaman yo'l yo'rig'iga deyapti. Telefon nomingiz necha aka? 93. 441. 6915. 6915 akalar, 20 ga bo'ldimi? 55 ga beramiz, undan kami yo'q. Do'stlar, bo'lishi 5500, undan kami yo'q. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Sog'